o'ylasin qo'llasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin mandasin qo'llasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin Kimlardir nom berib kesatmog'i bor ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor kimlardir nom berib kesatmog'i bor ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor hayotda hech kimga kuning qolmasin sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor hayotda hech kimga kuning qolmasin Ona, yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat, bolam. Xudo xolasa bugun sizga ovqatni o'zim qilib beraman. Iya. Voy. O'zim qilaman, bolam, ovora bo'lmagin. Ha, yo'q. Bugun siz dam oling. Men xizmatingizdaman. Ha, mayli, yaxshi. Otam qilib bergan oshlardan qilib beraymi, ona? Mayli, bolam. Lekin ishlaring qop ketmasin, bolam. Bo'shmisan? Bo'shman. Nigora bir qiz topibdi. Uchrashuvga chiqib ko'rchi. Yaxshi qiz ekan, yaxshi xonadon ekan. O'qituvchi bo'lib ishlar ekan. Surishtirdik. Qo'shnilar ham maqtashdi. Kerak emas ona. Nimaga kerak emas? Unda uchrashuvga chiqib ko'r. Oldin ko'rgan, gaplashgan. Ko'rmasan turib kerak emas deyishini qara. Bo'ldi. Ertaga uchrashuvga chiqasan, xo'pmi? Qizni chaqirib qo'yganman. Kerak emas deyapman-ku, ona. Joningizga tegmadimi shu mavzu, ona? Vaqt soat kelsa o'zi bo'ladi. Lekin hozir hech qanaqa uchrashuvga chiqmayman. Ko'rsang bo'lardi, bolam. Bugun vaqtliroq kelasiz-a? Ha. Lekin bir kun kelib hayotim bunaqa o'zgarib ketadi deb o'ylamagandim. Nimaga? Aytdim-da. Yaxshi-ku. Yaxshi yomon deganim yo'q. Zo'r. Bugun ham mehmonlar kelar ekanmi? Bugun oyim kelmoqchi edilar. Lekin menimcha kelmasalar kerak. Nimaga? Bilmadim, ishlari bor ekan. Qanaqadir qarindoshimiz to'y qilayotgan ekan. Ha, tushunarli. Alo, ho Mahliyo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bobur aka, kep qolmadingizmi mabodo? Yo, nega, tinchlikmi? Ha, bir ikkita hujjatlari bor edi. Shuni ko'rib berasizmi deb turdim. Xonamga olib kirib qo'yavering. Bir pas turib boraman. Xo'p, xo'p. Xo'p, mayli. Kim bu qiz? Ishxonamdagi kotiba. Nimaga sizga telefon qilyapti? Akimga qilsin? Men ishxonani boshqaruvchisi bo'lsam, menga qilmay kim yiqsin? Nimaga endi sizga telefon qilish kerak? Ana, boshqa ishchilarga qilsin. Boshqa odam qurib qopdimi? Ha, qurib qopdi. Menga qilgisi kelyapti. Hujjatlarni ko'rib berasmi deb telefon qilyapti.
Sizga telefon qilmasin bu. Rash qilyapsan-a? Rash qilyapman. Umuman telefon qilmasin, kim bo'lsa ham. Ishlamasin kerak bo'lsa. Endi ishdan chiqib ketishim kerak-a? Senida bir bechara qiz ishdan quruq qolish kerak-a? Shunaqami? Nimaga siz uni o'ylayapsiz, to'xting. Begona bo'lsa, oddiy bir kotiba ekan. Nimaga o'ylayapsiz uni? O'ylamayapman. Bo'ldi. Bo'ldi, ishga bormaysiz. Almashtiring kiyimlaringizni. Hazillashyapsanmi? Yo'q. Men jiddiy gapiryapman. Bormaysiz ishga. Bo'pti, yaxshi o'tir. Qayting. Xayr. Mahliyomish. Ko'rsatib qo'yaman hali Mahliyoni. Qalay almog'iz? Voy, zo'r. Yurchamiz. Usmon aka? Usmon aka? Ha? Yo'l bo'yi so'radim, aytmadingiz. Men bu mashina kimniki? Sanga nima? Kayfiyat tushurmang-a hozir. Ha, kimniki bilishim kerak-ku. Yana egasi kelib qolmasin? Yalmog'iz, mashinani ijaraga olganman bir kunga. Ichim kelmaydi. Har kuni shunaqa olib yursangiz bo'lar ekan. Aylanib yurardik. Bir kunda 2 million buni. Nima qildi, topasiz-ku? Qara. Bir kun bir boyvachchaga o'xshab yashilidim de almog'iz. Sanchi, bugunchalik yashab bersang bo'ldi. Ertagachi. Ertaga ham yashaymiz. Ertaga mashina bo'lmaydi-da. Yaxshi ham borsiz. Ketdi, yur. Bari uchuringlar Usmon aka. Varagimiz yo'q-ku. Ishga ketyapsizmi, Farruh aka? Ha, ishga ketyapman. Farruh aka, kecha men noto'g'ri tushundingiz. Men aybim yo'q bu ishlarda. Bu ishlarni hammasini Malika kenayim boshladilar. Rasmlarni ham kenayim ko'rsatibdilar. Bilasiz-ku, men hech kimga hech narsa demaganman. Ey, bo'ldi, xullas. Kimga nima deysan, kimga nima aytasan, keney nima deydi menga, to'g'risi farqi yo'q, qizig'i ham yo'q. Hech narsaning qizig'i qolmadi. Xohlagan ishlari qilsanglar bo'ladi. Xohlasang shu yerda yasha, xohlasang akangni uyiga borib yashaver. Men hech qayerga ketmayman. A bo'ldi, yashaver bo'lmasam. Seni hech kim qayd etgani yo'q. Bu ham seni ham uying. Bu uyda seni ham haqing bor. Faqat ortiq bu mavzu haqida gaplashishni istamayman. Jonimga tep ketdi to'g'risi. Bir kun sen ham kening ham akang ham uyalib qolasizlar. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Yaxshi boring. Assalomu alaykum. Jiyan. Yaxshimisiz? Yaxshi borib keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Dam olganda ham bo'lmadim. Tinchlikmi, nimaga? Ha? Otaxon muammo qildi.
Nimadir bo'ldimi yana? Otaxonni qizi topilibdi. Yaxshi-yu. Yaxshi. Qayerdan topilibdi degin? Xo'sh. Qodirxonning mashinasida. Nima? Shunaqa, jiyan. Men senga aytgandim-u, bu odam yaxshi odam emas deb. Mana senga yana bir isbot. Demak, Qodirxon o'g'irlaganmi? Ha, u shunaqa odam. Odamlarni nozik tomonini topib farzandi bilan o'ynashadi. Marras. Lekin odamlarni ko'ziga har doim o'zini yaxshi ko'rsatadi. Odamlar uni farishta deb o'ylashadi. Mana shu gaplarni aytish uchun chaqirganmidingiz? Yo'q. Senga bir odamni ko'rsatmoqchiman. Yana bitta farishta. Tanib qo'y. Kim? Bir boyvachchani erkatoyi. Buni menga nima aloqasi bor? Jiyan, men bu odamlarni bekorga ko'rsatmayapman. Bularni hammasi seni oilangga ziyon yetkazganlar. Seni shu ahvolga olib kelganlar. Bu dadangni zavodiga o't qo'ygan bola. Bu zavod kuyib kul bo'lgan. Hozir hech narsa bo'lmagandek o'ynab kulib yurishdi. Kim bu o'zi? Menga to'liq ma'lumot kerak. Buni ismi Dovron. Bir paytlar buni ham otasini otxonasi bo'lgan. Hozir o'sha otxonani shu yurg'izadi. Shahar markazida esa do'konlari bor. Avto turargoh joylari ham bor. Menga buni aniq manzili kerak. Yo'q. Hozir emas. Vaqt keladi. Yo'q, hozir kerak. Menga manzilini bering. U bilan bugunoq gaplashaman. Beraman manzilini. Doron bor. To'yimizdan keyin deyarli o'zimiz uchun ham vaqt ajratmaymiz. To'g'ri. Faqat qarz to'ladik. Arenda, uy ijarasi, sen ham qiynalib ketding-a? Nimaga, Usmon aka, yaxshi yashayapmiz-ku? Sen shunaqa deysan-da, meni ko'nglim ormasligi uchun. Yo'q, rostdan ham yaxshi yashayapmiz. Menga hayotimiz yoqadi. Har kuni muammo, urush, janjal, mazza.
qachon urush qildim yalma g'ussamini? Baqirmang, mana boshladingiz hozir. Ha, bo'pti. Men o'zi hozir romantik bo'lmoqchi edim. Ha, yo'q. Xullas, bugungi kun sen uchun. O'zimiz uchun yashaymiz endi. Chiroyli joyli ekan, ha? Usmon aka, Abdulhamidni olib kelmadik-da, aylantirib ketardik. Birinchidan maktabi bor. Ikkinchidan o'zimiz chiqimiz keldi. Uni ham olib kelamiz. Mayli. Bo'pti. Sen tepa chiqib tura qo. Hozir chiqaman. Aha. O'sha yerda o'tirib tur. Ha. Ehtiyot bo'l. Tezroq boring. Ha, Zarif, gapir. Obid pul topdingmi? Yo'q. Qatdan topamasang yoz shuncha pulni. O'zani kuni olib chiqdim-ku. Amallab tur endi, o'rto. So'rasam bermaydi. Dadammi bilmaymanmi? O'zi gap eshitib yuribman shu kunlarda. Ha, endi bir narsa qilib tur. Arzimagan pul-ku, bizdan ham qolib ketmaydi. 200 dollar xolos-ku. Ha, bo'pti, bo'pti, xo'p. Nimadir ilojim qilarman. O'zing zo'r bolasan deya o'rto. Bo'pti, maqtama. Mayli. Ey. Nima qilyapsan? Oyi. Pasportimni qidirib kiruvdim. Pasport? Ha. Hujjatlar bu yerda turmaydi shekilli. Haligi Nargizdan so'rovdim. Sizning xonangizda bo'lsa kerak deb. Nargiz emas. Sana oping bo'ladi. Nima farqi bor? Nargizmi, opammi? Shu ko'rsatdi. Farqi bor. Nega bu xonaga kirding deb so'rayapman. Yana boshladingmi shu ishlaring? Qanaqa ish, oyi? Haliki shunchaki qidirib kirdim. Mumkin emasmi? Mumkin emas. Bo'pti, kirmayman. O'zingizni bolangizga ham shunaqa muomala qilsangiz, bilmadim. Haliki pul berib turing. Yana qanaqa pul? Qanaqa pul bo'lardi? Qog'oz pul ishlatishga. Ey bola, o'sha kun senga pul berdim. Nima qilyapsan shuncha pulni? Qancha pul? Arzimagan pul-ku. Agar peshona tering bilan topsang, bir so'm ham arzigan pul bo'ladi. Oyi, bera qoling. Hali ham dadang shuncha pul ishlatishini bilmaydilar. Agar bilsalar, umuman ko'chaga chiqarmay qo'yadilar, bilasanmi shuni? Undan ko'ra ishlab pul top. Oyi, bo'ldi qiling. Ishlayman, pul ham toparman, ishlatarman ham. Hozircha silab bersanglar nima qiladi? Axir o'zingiz ham bolalar bo'lsam. Hali yosh bo'lsam, boqish sizlarning vazifangiz bo'lsa. Sen yosh bola emassan. Ota-onani qaytib bo'ldi, bo'ldi. Bola 50ga kirguncha boqish emas. Xo'p, xo'p. Oyijon, berasmi yo'qmi? Yo'q. Berasiz. Berasiz. Agar bermasangiz o'g'irlab bo'lsa ham olib chiqib ketaman. Yana nima qilasan? Baribir o'g'irlab chiqib ketaman. Ahmoq. Ey xudo. Qayerda xato qildik biz?
Nega bunaqa bu bola? Alloh. Nima bo'ldi sizga oyi yana? Oyi, yaxshimisiz? Yana nima baloni boshladi bu? Xonada nimadir qidirayotgan ekan. Buni dastidan uyga biron nima qo'yishga ham odam qo'rqib qoldi. Nimani bo'lsa olib chiqib sotyapti. Nima emish? Pasport qidirayapman deydi. Nargis shu yerda deb aytdi deydi. Men lekin hech narsa deganim yo'q unga oyi. Bilaman. Okay. Yomon bolalarga qo'shilib qoldida. O'z unaqa emasdi. Shunaqangi o'zgardiki. Ko'rib o'zim ham hayron qolyapman. Uni o'rtoqlarini taniyman oyi. Birortasi ham yaxshi bo'lmas. Ulardan ajratib olish kerak o'zi. O'zingiz ko'ryapsiz, kundan-kunga ahvoli og'irlashyapti. Insof bersin. Jonga ham tegdi. Oyi, bo'ldi, siqilmang. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ukam ham ishlari joyiga tushib ketadi. O'tib ketadi, mana ko'rasiz, oyi. Ha, bu kunlar o'tib ketguncha. O'zimiz ham o'tib ketmasak bo'ldi. Unaqa demang, oyi. Hali menga ko'p keraksiz. Men sizni rosa ham yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Yaxshi ham son borsan. Hali hammasini kulib eslaymiz oyi. Hech narsaga kayfiyatingizni tushirmang oyi, hech narsa arzimaydi. Uyalmog'iz, nima qilib o'tiribsan? Boshqa yeyishga narsamiz yo'qmi? Non bilan qornim to'yib qoldi-ku. Bu bizning joyimiz emas-ku, uyalmog'iz. Bizning joyimiz-ku. Shuncha suv olmaymiz-ku, kallani ishlatsang bo'ladi-ku. Usmon aka, bu yerga kelib qoladi. Nonni qayerdan olding? Mamani olib ketdik, ichdim-ku. Qo'y deb, yaxshi-g'iz. Buroniki bu. O'zingiz tepaga borib o'tirib turdingiz-ku. Buroni nonni yuvish ashyolarimiz, yur. O'zingiz nima yeyapsiz, buroni nonini? Chashlik qilamizmi? Rosta. Go'sht ham olganman. Rosta. Voy, siz boyib ketyapsizmi? Yo'q. Chashlik qilamizmi? Mazza qilib chashlik yerkanmiz deb bugun. Nima? Chashlik yemagandek gapirma. Olib bermaysiz-ku. Bir oy bo'ldi yemaganimga. Odamlar har kuni yeydi. Odamlar yeyursin. Bo'pti, yur. Unaqachi? Birolan joyga o'tiraman. Qattan bilaman, tepaga borib o'tir deganingizga o'tirdim. Varay uchuringlar, Usmon aka. Ani bolachani varayga bor ekan, yuring. Yura, varay. Yur, kaptar uchiramiz. Kaptarimiz yo'q-ku. Yur, uchiramiz. Usmon aka, kaptarimiz yo'q, deyapman. Yur. Voy, qarang, ey bola. Usmon aka nima qildi, beradi varagini. Yuring. Yurgin. Usmon aka, varay bir marta uchuringlik. Nimaga varay olib kelmadingiz? Kaptar uchiramiz. Na. Qornam ochib ketdi. Shu yerda yaxshilab ovqatlanib olamizmi? Mayli, menga farqi yo'q. Amakim kelmasmikinlar? Hozir shovqin kamroq joyga chiqib olay. Shu Davronmi? Ha, Davron. Tinchlikmi?
hozir, hozir. Endi gapir. Ha, shunga mide. Ha, bo'pti, keyin xabarlashamiz. Xo'p. Adham. Sen o'lishing kerak. Hey, nima qilganing bu? Yoqot. O'lishing kerak. Nima qilganing bu? Kalling bormi? Yo'l ketdik. Yoqot. Aqling yeb qo'yganmisan san? Nima qilganing bu? Yo'q. Nima qilamiz? Bu yerda yalmoqiz. Motor somsa yeylik. Nima? Motor somsa. Qanaqa bo'ladi u motor somsa? Mana motor somsa. Yuring, olib bering, Usmon aka, bo'ling. Sekinroq eshitib qoladi hozir. Motor emas, mador somsa. Nima farqi bor? Madormi, motormi? Olib bering, yuring shu. O't somsada, unda o't somsa farqi bo'lsa. O't somsa, olib bering, gap bayon. Mador somsa. Xo'p, mador somsa. Yalmoqiz, shuncha shashlading-ku. Qanaqa shuncha shashlayman? O'zi bir dona yedim xolos. Tavba qildim. O'z 4 dona qilgan, shuni ham 3tasini yeb qo'ydim. Ya o'zi 250 gram go'shtdan qancha chiqardi? Ko'proq olindi unda. Pulim yo'q, boshqa kishiga yetadi. Xo'p, unda anu somsadan bering, ko'k somsadan bering. Nech pul? Qattan bilaman, ana so'raymiz hozir. Assalomu alaykum, mama aka. Va alaykum assalom. Ikkita somsa beraveray. Nech puldan? 7000. 4ta bering, 4ta. Qaysi yetadi? Ko'p emas. O'z semirib ketyapsan, yalmog'iz. O'zsam semizsiz kuyin demayapman, qornizam bor. Amanga yarashuradi. Ajab bo'pti. Tezroq bo'la qolay, amaki. Hozir, hozir. Hozir bo'lmasa yana qorni ochib qoladi buni. To'y olsam bo'lardi, yalmoqiz, uydan chiqishdi. Nimaga to'y olar ekanman? Aylanishga chiqyapmiz-ku. Qani. Rahmat. Rahmat. Pul. Hozir mashinadan olib beraman. Mayli, mayli. Rahmat. Ko'rdingmi, yalmog'iz? Baxt oddilikda. Chirin ekan-a? Kuyib qolasiz, sekroying, voy. Zo'r ekan-a? Zo'r. Ketib qolamiz ham. Yo'q, qo'ying. Mehnat qilishgan. Juda mazali. San yeb tur hozir, pulni olib bering. Motor somsa. Qo'lingiz shirin ekan. Oshmasin, rahmat. Rahmat. Kech bo'lganda otxonada nima qilyapsan? Ey, men senga aytganman-ku bu yoqqa kelmagin deb. Bilib qo'y. Qachonki o'zim chaqirmasam, bu yoqqa kelmagan. Bilaman, amaki, bilaman. Lekin o'xshamadi. Tushunmadim. Nima o'xshamadi? Davron tirik qoldi. Nima deding? O'ldira olmadim. Sen uni o'ldirmoqchimisan? Ha? Ey, nimaga bemaslahat ish qilyapsan? Rostdan o'lmadimi? Ha. Xudoga shukr qil. Yaxshi ham o'lmabdi. Baxting bor ekan. Nima deganingiz bu? Otamning zavodini yoqib yuborgan bo'lsa. Uni o'ldira olmasam u
Bu qanaqasiga meni baxtim bo'lishi mumkin. O jiyan. Sen esingni yeb qo'yganmisan? Nima? Senga odam o'ldirish oson gapmi? Bitta narsani esingdan chiqarma. O'zingni, hayotingni o'yla. Buning ustiga ularni bunaqa oson o'ldirish kerak emas. Bularni azoblash kerak. Har bitta barmog'ini bo'g'inidan bitta-bitta sindirish kerak. Tushundingmi? Bundan keyin maslahatlashib ish qil. Endi bor. Hech kim ko'rmagan bo'lsa, bu yo'g'i ham hech kim ko'rmasin. Bor. Sizni bu yerda ko'raman deb o'ylamagandim Anvar aka. Keldim-da bir xabar olib ketay o'rtog'imdan deb. Yaxshi qipsiz. Ana bu majlisdan keyin gaplarimni o'ylab ko'rdingmi? Bu yerda o'ylab ko'radigan narsani o'zim. Mani qarorim qat'iy. Demak, hech narsadan qaytmaysan. Yo'q. Qodirxon, men seni yana bir marta ogohlantiryapman. Baribir qo'lingdan kelmaydi. Sendan kattalar ham bu ishni qila olmagan. Qo'limdan keladimi, yo'qmi? Men baribir harakat qilib ko'raman. Qolgan xudodan. Nima qilasan o'zingga bosh og'riq qilib? Nima foyda? Nima foyda senga? Ana undan ko'ra chet eldan olib kelib sot. Soqqa qiyin. Gap pulda emas, baraka. O'zi siz nega bunaqa asabiylashyapsiz? Nega qiziqtirib qoldi? Bu mani ishlarim. Bu mani ishim, mani muammoyim. A sizga nima? Yaxshi. Bu otni yaratdingan deylik. Keyin nima bo'ladi? Kimga foyda? Kimga? Bir so'm pul keltirmasa. Undan ko'ra yoshligingda pulingni qilib olmaysanmi? Hozir pul, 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 hamma yoqda pul. Anvar aka. Biz bu dunyoga faqat pul ishlash uchun kelmaganmiz. Har bir insondan nimadir qolish kerak-ku. Men o'zimizni milliy bir ot zotini yaratmoqchiman. Demak, gapingdan qaytmaysan-a? Yo'q. Anami? Eshitdingiz. Bo'pti. Omon bo'l, omad senga. Alloh akbar. Kelish omadiksan bilan. Voy, assalomu alaykum, kelin. Alaykum assalom, qalaysiz? Keling, kiring. Kim bor uyda? Hech kim yo'q. Hech kim yo'qmi? Keling, o'ting. Aniqmi? Yo'q, shoshib turibman. Akes ketdilar-ku? Ha. Nima bo'ldi? Farruh akam bilan ancha tortishib qolishdi. Yo'q. Janjal bo'ldi. Urdilarmi? Farruh akamga qattiq gapirdilar. Keyinchi nima dedi Farruh? Yana o'zini oqladimi? Ey, akes urmadilarmi?
Kenaya, nima deganingiz? Qani nima deganim? To'g'risida haliyam indamayapmiz biz. Boshqa odam bo'lsa o'ldirib qo'yardi. Kuyovlari bo'lsa? Kuyov yo'q deb bekorga aytishmaydi. Siz ham tarafini olishingizni qarang. Bo'pti, menga qarang, narsalaringizni yig'ishtirdingiz, ketamizmi? Tayyormi? Qachon ketarkanmiz? Nima dedilar? Ketmasa ekanman. Nimaga? Shu yerda tura ekanman. Voy, kim aytdi? Akam aytdilar. Yana eringiz o'zini oqlagandirdi. Bo'lish mumkin emas, tuhmat deb. Bechoran yoqvali. Ko'rgan odami rahmi keladi. Lekin uzoq turmaysiz. Sizni baribir olib chiqib ketaman. Mana aytdi deysiz. O'zi bu gaplarni kim aytdi akamga? Kenaya, Farruh aka meni aybdor qilyaptilar. Kim bo'lishi mumkin? Mana aytdim. Baribir bir kunmas bir kun bilardilar-ku. Achab qildim, bopladim. O'zi o'sha kun shuncha sizga imo ishora qilsam indamaysiz. Gapiring akangizga, gapiring desam indamaysiz. Kelinimdan battasiz. Bekor aytibsiz-da, Kenaya. Nimaga? Nima uchun hozir vaqt emas edi? Voy, qachon vaqti? O'sha to'rtta bolali bo'lgandan keyinmi vaqti? Yoki ana xotinchasi bilan bu yerga janjal qilib kelgandan keyinmi? O'tirasizlar, leyib og'zingizni ochib. Bir yildan keyin ko'rasiz. Akangizga ham qoyil qolmadim. Somidim aylantirib, shunda vaqti kelgan ekan. Mayli. Shunda bo'lsa ham maza qildim. Yaxshilab urushibdi. Keyingi safar o'ylab ish qiladi. Bo'pti, men ketdim. Maktabga keldim. Ko'rishamiz, xo'pmi? O'zingizni xafa qilmang. Bir narsa so'rab qiling. Kirmayman. Kelib qolishim mumkin, kuyov to'ra. Bo'pti, gaplashamiz. Voy, qanday yaxshi. Ajab bo'pti-da shu kuyovga. Kenim, tani olmayapman. Bo'ldi, bo'ldi. Qo'lingizga nima qildi? Qonayaptimi? Yo'q, hammasi joyida. Qonku? Yo'q. To'xtang, men hozir. Shoshmay turing. Kerak emas. Hey, shoshmang. Qayoqqa ketyapsiz? Nima edi? Voy, nima edi demang, qayoqqa ketyapsiz? Sizga nima? Nima ishingiz bor? Kimsiz menga? Dadamni haydovchisiz, bo'ldi. Mabodo o'zingizniki bo'lmagan ishlarga aralashmayapsizmi? Menga xo'ja emassiz, tushundingizmi? Sal o'zingizni bosib oling, ey. O'tiring, birga borib kelamiz demoqchi edim. Hech qachon. Sizga kunim qolmasin. O'zim hal qilaman, nima ishim bo'lsa, tushundingizmi? Yana u bukim o'g'irlab ketib qolmasin, deyapman-da. Siz yonimda bo'lsangiz, o'g'irlab keta olmaydi-da. Siz hech nimadan qo'rqmaysiz, hech nimadan qaytmaysiz, himoya qilasiz, shunaqami? Himoyachimisiz? Kesatur meni, bo'ldi qiling. O'tiring, deyapman sizga. O'tirmayman dedim. Men qo'rqoq bola bilan yurmayman. Xudoga shukr, o'zimni mashinam bor. Shu paytgacha o'z kunimni o'zim ko'rganman. To'g'ri qilgan ekanman. Hech kimga kunim qolmasin. Mohinso, siz mana noto'g'ri tushunyapsiz. Siz nima bo'lganini bilmaysiz-ku axir. Men sizni qidirdim. Nima qiling? Topa olmadim. Shunga endi meni ayblab yurishingiz shartmi? Ha, shart. Qidirish kerak edi yaxshilab. Agar kerak bo'lsam, harakat qilish kerak edi. Thank you.
Og'rimayaptimi? Yo'q. Shart emas edi. Mana bo'ldi. Yaxshi bo'lib ketadi, Xudo xohlasa. Tuzalib keting. Shunaqa ham bog'laydimi? Bugundan e'tiboran boshqa ishingni yig'ishtirasan. Shaxsan Adini orqasidan tushasan. Qayoqdagi odamlarning gap so'zlariga ishonib. Hayotimizni ham barbod qilyapmiz. Qodirxon hech qachon insonni farzandi bilan o'ynashmaydi. Buni sen qilishing mumkin. O'ynashadi, otaxon. O'ynashadi. Mandasin qollasin yaratgan egam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mandasin qollasin yaratgan egam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nom berib ko'rsatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Kimlardir nom berib ko'rsatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Sen kim eding deya muzlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sen kim eding deya muzlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin.